Bizge birinci navbatta kuchli fuqarolik jamiyat zarur. Kuchli har qanday islohot har birimizning yuragimizdan, ongimizdan boshlanishi lozim. Adolatli qonunlar bo'yicha vijdonan yashashga tayyor bo'lishimiz. Mamlakat kelajagi uchun bir yoqadan bosh chiqarib olg'a qadam bosmog'imiz kerak. Bugun rivojlangan fuqarolik jamiyati shakllantirish haqida gap borar ekan, buni so'z va matbuot erkinligisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Butun dunyoda jurnalistlar o'zlari va jamiyatni o'ylantirayotgan, xavotirga solayotgan mavzular haqida gapirish va yozish huquqiga huquqi uchun, haqiqat uchun qarashlar va bundan keyin ham kurashadilar. Ammo ishonch bilan ayta olaman, men erkin fikrli jurnalistlar tarafida bo'lganman va doimo shu pozitsiyada bo'laman. Aynı vaqtda axborot makonida haqqonilik va xolislik bosh mezon bo'lishi zarur. Mana shuni hech kim hech qachon unutmasligi ham zarur.